pul qilib berasiz? 17.5 deya. 17.5. Ozgina kelsa bo'ladi. Polni navarot ekanda. Aka, mana narxini, yilini aytib berasizmi? Zakonni diskalar. Aka, mana narxini, yilini aytib berasizmi? 2008. 2008 ha? 2008. Nech pul qilib berasiz? 10.5 oxirida. 10.5 ha? Kelishsa bo'ladimi yana? O'tadigan joyi bormi? Oxir atajon. Ha. Yurganini ham aytib berasizmi? 140. Presor. Petnolari bor ha? Petnoya toza. Toza ya. Metan gazi ham bormi? Propan bu. Propan ha? Propan benzin. Aha. Nomeringizni aytib qo'ying. Telefon qiladi-da. 91. 91lik, aha. 3-5. 3-5. 20. 20. 28. 28. Aka savdosini bersin. Rahmat. Aka yilini yurganlarni aytib berasizmi? 2014-yil. 2014. Yurgani 51. Aha. Narxini qancha qilib berasiz? Narxi oxiri 19.500. Nomeringizni aytib yuboring. 90lik. 90lik ayting. 655. 655. 2260. 2260. Bu ikinci pozitsiya ya? 3. 3-chi pozitsiya, ha. Mo, Mercedes rol ekan, bitta rollarni ham bor, salonda. Salonda bitta bor. 20. Zadniy kamerachalar. Polni navarot ekanda. Aka rahmat. Savdosini bersin. Ma Captiva 4. Hala salafan turibdi hamma joyi. Probegi qancha aka? 18.000. 18.000. Yili ham 18, ha? Hali hech narsa yurmabdi-da. Buni necha pul deyapsiz aka? 24.000 so'rabsiz, kechda beramiz. Kelishlar degan joyi bor, ha, tushunam. Bu gaz qo'yilganmi? Yo, benzin ha, hali benzinda turibdi. Gaz qo'yilmagan hali. Hech narsa yurmabdi-da. Nomeringizni ayting. 90lik. Aha, 90lik ayting. 212. 212. 6946. 6946. Sizga telefon qiladi-da klientlar aka. Rahmat. Savdosini bersin. Mana Captiva 4, bu ham. Tashdi salafan ekan. Aka, ma'lumotlarni aytib yuboring. 2017. 2017 ya. Yurganichi? Yurgani 22.000. Hıh. 22. 23.000 bo'lishi. 23.000 ha? Kraska yo'q. Toza hamma joy. Aha. Nima? Benzin hali bu? Salom xon. Rahmat aka. Nomeringizni ham aytib yuboring aka. 97. 97lik. 921. 921. 0406. 0406. Rahmat aka. Ma'lumotlarni aytib yuboring aka, yilini, yurganini. 2014. 2014 ha? 58.000 yurgan. 58.000 yurgan. Narxini ham ayting. 19.000. 19.000. Kelishlar degan ozgina joyi bormi? Nimasichi bo'yar kraskalar? Gaz ham bor aka bunda? Tabletka. Tabletka bor. Nomeringizni aytib yuboring. 99. 99'lik. 063. 47.50. 47.50 bir. Aka savdosini bersin, rahmat. 2 yil. Ha, yurgani? 131. Gazi metan propa. Benzin. Benzinda ya, tushundim. Nech pul qilib berasiz? 17.5 deya. 17.5. Ozgina kelsa bo'ladi ya. Ha. Tushunarli. Keyin nomeringizni ham aytib yuboring. 99'lik. Aha, 99'lik. 163. 163. 24.76. 24.76. Aka savdosini bersin, rahmat.